Yunusobod 9-kvartaldan Novostroykadan uyimiz chiqqan. Novostroyka Comfort House'dan 2 xona 4-etaj uyimiz. Xo'p. Bu yog'imizda podyezddan kirishimiz bo'pti. Buni bu yoqda o'zini stroy mebellarni qilib ketishgan. Sразу chap qo'limizda tualet vannasi, совмещенный mana. Ko'rsanglar bo'ladi. Chiroyli qilib qo'yishgan. Remontlarni neo klassika qilib bitkazib qo'yilgan. Bu yoqda mana oynalarni qo'yib ketishgan. Xo'p, bu yog'imizda birinchi xonamizda bo'pti, yotoqxona. O'zingizlar baho beraverasizlar. Mebel texnika hamma narsasini qo'yib ketishgan uyimizni. Uyimizda Yevro remont. Hech kim hali yashamagan remontdan keyin uyimizdan 56 kvadrat. Bu yog'imizda как studiyniy bo'lgan. TV zona qilib qo'yishgan bu yog'iga. Chiroyli qilib mana o'zini mebellarini ham qo'yib ketishgan uyimizdan. Bu yog'imizda bo'lsa oshxona. Oshxona qismini ham ko'rsanglar bo'ladi. Katta, kerakli hamma jihozlarni qo'yib ketishgan mana. Xo'p, bu uyimizning narxini 85.500 so'rashyapti. Yana ozgina kelishtirib beradigan joyi bo'ladi. Bemalol pastdagi nomerlarga telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Kimga yana shunaqa uylar kerak bo'lsa, ko'proq variantlarimizni Telegram kanalimizga tashlaymiz. Ko'plarni Instagramga qo'shib ulgurmaymiz. Telegram kanalimizga silka orqali o'tsangiz bo'ladi. Silka profilimizda bor.